o'ylamayman, bugun biz 1980 to'rtta kitobga o'xshagan davlatda yashaymiz. O'zbekistonliklar qanday janrdagi, qanday mazmundagi kitoblarni o'qishmoqda bugun? Biz masalan o'sha jinsiy aloqa bilan bog'liq lavhalarni senzura qilmaymiz kitoblarda. Siz tilga olayotgan diniy bloger bu kitob inqilobiy ruhda yozilganini aytdi-da. G'alik bo'lgan qo'rqamiz-a. Hozir nima bo'ladi, davlat nima deydi bu masalada? Keling, senzura mavzusini davom ettirsak. Hukumat senzura qo'yadi, xalq bizni qo'llab-quvvatlaydi. Oxirida nima bo'ldi? Hukumat qo'llab-quvvatlab, xalq senzura qo'ydi. Ya'ni butunlay chapas bo'lib chiqdik tushlarimizda. Azizlar, BBC'ning bugungi mehmoni O'zbekistondagi kitobxonlik, savodxonlik, mamlakatdagi kitob bozorini tarjima adabiyot bilan to'ldirayotgan yosh tadbirkor, Asahi internet do'koni asoschisi va rahbari hamda Asahi Books loyihasi asoschisi Firuz Allayev. Bugun biz bu kishi bilan O'zbekistondagi tarjima adabiyotlar bozoridagi vaziyat, umuman olganda kitobxonlik, savodxonlik holati haqida suhbatlashmoqchimiz. Firuz aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalo suhbatga rozilik berganingiz uchun kattakon rahmat. Mana bir necha yillardan beri Asahi Books loyihasini boshqarib kelmoqdasiz va tan olish kerak, bu loyiha bilan O'zbekistondagi kitob nashr etish, umuman olganda xorijiy adabiyotlarni o'zbek tiliga tarjima qilish ishlari anchayin jonlanib ketdi. Lekin men birinchi savolni bu loyiha haqida emas, sal kengroq savol bilan boshlashni xohlagan bo'lar edim. O'tgan yillar davomida bu loyihada ishlab turib, bu loyihani rivojlantirib turib, qanday xulosaga keldingiz? O'zbekistondagi bugungi kunda kitobxonlik, umuman kitobga bo'lgan o'zbekistonliklar orasida talab qanchalik yuqori? Qanday baho berasiz? Endi kitobga bo'lgan talab, agar solishtiradigan bo'lsak, bizning ma'lumotlarga ko'ra yiliga o'rtacha 20%dan oshyapti. Ya'ni aholining kitobxonlik darajasi oshib borib turibdi. Lekin umumiy dunyo darajasi bilan solishtiradigan bo'lsak, baribir biz hali kam kitob o'qiydigan mamlakatlardan biri bizda. Lekin bu tezlik bilan rivojlanib turibdi. Tezlik bilan rivojlanayotgan sababi ham bor, chunki ko'rib turibmiz, mamlakatda oxirgi yillarda so'z erkinligi berildi va bilimga nisbatan qanaqadir talab paydo bo'ldi. O'sha bilimga nisbatan biroz talab paydo bo'lib, tizimning o'zi mundoq neytralroq bo'lib, biroz insonlarda mana bu inklyuziv tizim yaratilayotganligi, insonlarga biroz o'sish, rivojlanish uchun imkoniyat yaratilayotganligi bilimga bo'lgan talabni oshirdi. Bilimga bo'lgan talabning oshishi aynan o'sha kitobga bo'lgan, ta'limga bo'lgan talabning oshishiga olib keladi. Shu tomondan oxirgi yillarda o'rtacha bizning hisob-kitobga ko'ra 20%ga o'rtacha oshib turibdi O'zbekistonda kitobga bo'lgan talab. Ya'ni odamlarda qiziqish paydo bo'lmoqda. Bilamiz, sobiq ittifoq davrida O'zbekistonda tarjima adabiyotlar, adabiyotlarni, xorijiy adabiyotlarni tarjima qilish o'zbek tiliga juda ham ommalashgan, keng rivojlangan edi, lekin bu mustaqillik davriga kelib bu jarayon anchayin sustlashib qolgan edi va o'tgan yillar davomida siz bu loyihani boshlaganingizga qadar O'zbekistonda kitob nashr qilish, tarjima qilish, uni sotish, uni orqasidan qandaydir foydaga ega bo'lish biznes qilishga nisbatan ishonchsizlik yuqori darajada edi. Nega bu aynan bu loyihani tanladingiz, ya'ni kitoblarni tarjima qilib nashr qilish? Endi o'sha 2016 yildan keyin biroz so'z erkinligi bo'lib 2018 yilgacha juda katta tezlikda so'z erkinligi berildi. O'sha muddatda, o'sha orada biza ko'rganimiz internetda har xil savollar bo'lardi, turli xil muammolar muhokama qilinganda odamlar kitobni, qaysidir kitobni javob sifatida yozishardi. Keyin qarasa birinchi keladigan savol o'zbekchasi bormi degan savol kelardi. Yoki bo'lmasa biz mana tadbirkor biz bor, tadbirkorlik olamida yuribmiz, tan olish kerak, o'zbek tilida professional adabiyotlar yo'q edi tadbirkorlar uchun. Tadbirkorlik rivojlantiramiz, harakat qilamiz deymiz, lekin tadbirkorlik o'qitmasdan turib, unga shunchaki imtiyozli kredit berib, shunchaki pul berib tadbirkorlik rivojlantirib bo'lmaydi. Tadbirkorlik yuqori malaka talab qiladigan soha. Shularni ko'rib turib, biz boshida nima deb o'yladik? Shunchaki jamiyatga biroz yaxshiligimiz tegsin deb 3 kitobni olib tarjima qilib, tekinga tarqatmoqchi bo'ldik. Lekin biroz kirib kitob bozoridagi vaziyatni o'rgansak, vaziyat shunaqa og'irki, o'sha yangi kitoblar tarjima qilinmagan, tarjima qilinganlarni aksarida sifat bilan muammo bor. Sanab chiqsangiz O'zbekistonda hozirgi kunda qimmatdor, yaxshi tahrir qilingan, yaxshi tarjima qilingan, sifatli kitob chiqaradigan nashriyotlar soni 10 ta ham chiqmaydi. Vaziyatni ko'rdik, ana endi tadbirkor odam shunaqa, o'zining bir tadbirkorlik faoliyati bu qaysidir muammoning yechimida.
Demak, kitob bozorida kitobga talab bor, kitobxonlik rivojlanmayapti, muammo. Aynan biz taklif berib, bu muammoni yechib, foyda olib bilamizmi degan savolni qo'ydik. Yoki bo'lmasa foyda ola olmasak ham, hech bo'lmasa moliyalashtirib, shu sohada nimadir o'zgartirish qilib bilamizmi degan savolni qo'ydik. Va buni o'sha ko'plab rivojlangan davlatlar bozori bilan, ya'ni masalan Fransiya bozori bilan, keyinchalik Ozarbayjon, Rossiya bozori, Qozog'iston bozoriga yaqindan qiziqib ko'rdik. Va ularda o'rganib ko'rdik. Yo'q, bu kitobxonlik ham butun dunyoda, bu kitob bu biznes. Amerikada ham masalan biznes, Yevropada ham biznes ko'rib turib, yo buni yechsak, agar so'z erkinligi davom etadigan bo'lsa, mamlakat tomonidan xalaqit berilmaydigan bo'lsa, hukumat tomonidan rivojlantirsa bo'ladi degan fikrga keldik va o'shandan loyiha boshlandi. Bu demak, o'sha aynan jamiyatdagi muammoni ko'rib turib, o'sha muammoga yechim sifatida taklif qilingan loyiha. O'tgan vaqt davomida O'zbekistondagi kitobxonlikni, umuman o'zbekistonliklarni kitobga bo'lgan mehri deymizmi, e'tibori deymizmi, qanchalik o'stira oldim deb o'ylaysiz? Menimcha yaxshi o'stira oldik. Buni sababini aytib o'taman. Bizga ko'rgan bo'lsangiz, bizgacha kitob marketing qilinmasdi O'zbekistonda. Agar ma'lum bir diniy kitoblar reklama qilinmagan bo'lsa, O'zbekistonda kitob marketing qilinmasdi. Biz nima qildik? Tushundikki, 1000 marta yaxshi sifatli kitob chiqaring, lekin uni marketing qilib turib, xalqqa yetkazmasa, xalq uni bilmasa foydasiz. Demak, tushundikki, biz zamonaviy marketing bilan uni qilmasdan yetkazib bo'lmaydi. Birinchidan, rivojlantirib bo'lmaydi. Ikkinchi muammo kelib chiqdi orqada, O'zbekistondagi hamma nuqtada kitob do'konlarida bitta kitobning yetib borishi muammo. Demak, yaxshi kitob chiqardik, mayli marketing qildik, lekin xalqqa kitob yetib bormasa nima foydasi bor degan savol bordi. Keyin undan keyin o'sha o'zimiz endi internet do'kon sohasida chiqqanimiz uchun logistikani rivojlantirib qaytadan ko'rib chiqib shunaqa qilib tashkillashtirdik. Mana hozir 2021 yilga kelib O'zbekistonning xohlagan hududiga, hatto eng chekka qishloqlarga ham 48 soatda kitobni yetkazib beramiz. Bu degani butun O'zbekistonda kitob o'qishni xohlagan odamda kitobni uydan chiqmasdan, hatto qishloqdan chiqmasdan sotib olib o'qish imkoniyati paydo bo'ldi. Mana shu tomonlarini ko'rib turib, mana ham imkoniyat paydo qildik ularga. Masalan, o'zi zamonaviy o'sha neyromarketingda 3 ta narsa bo'lishi kerak deyishadi. Birinchisi motivatsiya, ya'ni xohish, kitob o'qishga xohish, biror mahsulot yoki xizmatni olish uchun motivatsiya bo'lishi kerak odamda avvalo. Ikkinchisi imkoniyat bo'lishi kerak. Imkoniyat o'sha haqiqatdan o'sha uydan turib buyurtma berish, bu imkoniyat. Uchinchisi unga eslatib turuvchi signal, trigger bo'lishi kerak. Bu marketing zamonaviy marketing sohasida. Trigger bu endi bizning marketing yo'nalishimiz. Biz o'sha turli xil kanallar, deylik, televideniya, radio, hamma tomondan eslatib turganimiz. Bu yaxshi. Keyin buni plus tomoni bor, ko'pchilik uylarda mana Asahi kitoblarini reklama qilib turibdi. Lekin bu faqat Asahining kitoblarini reklamasi emasdi. Tushunish kerak, bu umumiy kitob o'qish degan narsani reklamasi baribir oxirida. Chunki kitobni reklamasdi, mahsulot sifatida kitobni aytib turibmiz. Qaysi kitob bo'lsa ham insonlarning ongida shakllanib boshladi. Demak, kitob o'qish kerak ekan deb reklamani ko'rgandan kitob o'qish foydali ekan, bu yo'nalishda ishlash foydali ekan degan fikr shakllanib boshladi va umumiy bu biroz anavi oshirmagan bo'lsam lokomotiv deb xizmat qildi, keyin orqadan ergashtirib umumiy jonlantirib yuborildi. Bu zanjir bo'lib ishladi. Zanjir bo'lib ishlagan, masalan bir kishi olib kitob o'qidi, o'sha kitobni o'qib turib boshqaga bo'lishdi, o'rtada blogeri bor, ijtimoiy tarmoqlar, umuman internet juda ko'p yordam qildi bu narsani rivojlanishiga, shakllanishiga, ommalashishiga. Bir gap borda Feruz aka, mana har bir millatning dunyoqarashi, uning xarakterini bilish uchun oshxonasiga boq deyishadi. Buni kitoblarga ham qo'llash mumkin bu iborani. Masalan, qaysi millat qanday mazmundagi, qanday janrdagi kitoblarni o'qiyotganiga qarab turib, o'sha millatni dunyoqarashi, bugungi kundagi kayfiyatini bilish mumkin. O'zbekistonliklar qanday janrdagi, qanday mazmundagi kitoblarni o'qishmoqda bugun? Bu yo'nalishda ham keskin o'zgarish bo'ldi. Men bilaman, 3 yil, 3 yarim yil oldin borgan paytda biz o'sha kitob do'konlarida javonlarga qarasak, asosan hind kinolariga o'xshagan sariq adabiyot turardi-da. Detektivlar, xuddi ko'prik ostidagi qiz, shunaqa kitoblar. Hozir vaziyat o'zgardi. Hozir borib, masalan, kitob do'konlari o'zlarini tekshirishlari mumkin. Asosiy javonlarni ko'proq bugun o'sha jahon adabiyotining bestseller kitoblari, jahon klassikasi va biznesga oid, rivojlanishga oid kitoblar egallab boshladi. Va bu yaxshi. Endi hozir nima bo'lib qoldi? Biz o'tish davrida biz. O'tish davrida masalan, o'zimiz mana biznes trenerlarni juda ko'p tanqid qilib tashladik, gurularni. Xuddi shunaqa kitobda ham shunaqa davr ketayotibdi, biroz psixologik motivatsiya berib, odamni qo'ynidan puchog'i ovqat o'ldiradigan, lekin ishtima bermaydigan kitoblarga biroz talab oshib ketdi. Psixologik kitoblarga, masalan, Sekret degan kitoblar, bu boshqasi bor. Ularni olib o'qiysiz, shunchaki motivatsiya beradi, yakunda baribir orqasi bo'shdi, ishtima yo'q. Shunaqa kitoblarga biroz talab oshdi, lekin bu o'tish bosqichi. O'sha men ko'p qarshilik bildiraman, mana bizda ziyoli qatlam nima qiladi? Sariq adabiyotni tanqid qilishadi-da, yo sariq yo yengil adabiyotni tanqid qilishadi.
Men doğru etmemek bu yaxshilikka, bu yaxshilikka aligi sarg adabiyot dünyanın xohlagan mamlakatida bu. Angliyada ham bor, Fransiyada ham bor, Germaniyada ham bor. Uni o'zining auditoriyasi bor. Lekin ana o sarg adabiyot o'qiydigan odam asta-sekin bilan tajriba to'plab jiddiy adabiyotga o'tib ketishi mumkin. Lekin umuman o'qimaydigan odam hech qachon jiddiy adabiyotga o'tmaydi-da, lekin o'qishda tajribasi yo'q odamga hozir qo'liga olib Orwellni berib qo'yib hiç narsa tushunmaydi u odam. O'sha uchun ham o'sha sarg adabiyot yomon bunaqa psixologik yengil adabiyotlar rivojlanayotganligi ham yaxshilik. Birinchi marta kitob o'qiyotgan odamlar bilan yaxshi kontakt bo'la oladi. Bilamiz, haqiqiy ijodkorlar, haqiqiy yozuvchilar ommaning fikriga, ommaning bugungi kundagi dunyo qarashiga qarab turib kitob yoki umuman ijod namunasi yaratmaydi, balki o'zini tafakkurini ortidan ommani ergashtirishga harakat qiladi. Siz bu kitoblarni tarjima qilishda, tarjima uchun kitob tanlash vaqtida bu jarayonga biznesmen o'laroq qaraysizmi? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, omma bugun qaysi kitoblarni yaxshi ko'rmoqda, shunga qarab turib kitob tanlaysizmi yoki o'zingiz istagan kitoblarni ham kiritishga harakat qilasizmi? Ya'ni odamlar o'qishini xohlagan. Endi kitob tanlaganda birinchi kriteriya kitob nimadir muammo haqida gapirish kerakdi. Masalan, bizda eng ko'p tanqid qilingan kitoblarimizdan bittasi Den Brownning Raqamli qal'a kitobi. Lekin raqamli qal'a kitobining asosiy g'oyasi bu kiber xavfsizlik. Ya'ni O'zbekistonda olov kiber xavfsizlik endi yetib kela boshladi. Odamlarning plastiklardan pul yo'qolar, ma'lumotlar xavfsizligi degan narsa. Lekin bilamiz, rivojlangan dunyoda bu mavzu 20 yildan beri deyarli aktual mavzu. Shu haqida gapirgan. O'shanga o'xshab avvalo kitob biz o'qib chiqqanda birinchi aytamiz, bu nima muammoga yechim taklif qiladi kitob degan narsani qo'yamiz. Va undan keyin ikkinchisi baribir bu xususiy sektorda, xususiy loyiha bu. Biz o'zimizni pul evaziga tashqaridan hech qanaqa investitsiyasiz yoki hech qanaqa kredit yoki davlat ko'magisiz, imtiyozsiz o'zimiz qilgan loyiha bu bozor sharoitida. O'sha uchun baribir kitobning sotilish ehtimolini hisobga olamiz. Ya'ni hech bo'lmasa bir 10,000 nusxada sotilmasa kitob o'zining tan narxini qilingan xarajatlarini oqlamaydi. Keyin ba'zida bo'ladi. Masalan, 3 ta 4 ta muvaffaqiyatli kitobning orasida ba'zi bir masalan, biz sotilishiga ko'zimiz yetmagan, lekin bilamiz, shu kitob chiqsa jamiyat uchun foydali degan kitoblar bo'ladi. Ularni ham chiqaramiz. Masalan, sanab o'tishim mumkin. Javdar Zordagi xaloskor kitobi boshidan tushunganman o'zbek mentaliteti qabul qilishi qiyinroq bo'lgan kitob deb turib, lekin muhim bo'lgan o'sha kitobni tarjima qilish, baribir kimdir olib o'qiydi bu jahon klassik adabiyoti Jerom Selinger, umuman 20 asrda jahon adabiyotining eng mashhur asarlaridan biri. Xuddi shunga o'xshagan ba'zi kitoblarni olib, masalan yaqinda genlar injeneriyasi bo'yicha kitob chiqardi. O'zbekistonda bu sohada kitob tarjima qilinmagan, umuman genlar injeneriyasi sohasida Walter Isaacson Nobel mukofotini yutgan ayol haqida yozgan kitob. Men o'ylamayman-ku O'zbekiston sharoitida kitobni genlar injeneriyasiga qiziqadigan 10,000 ta odam topiladi deb o'ylamayman O'zbekiston sharoitida. Lekin bilamiz, shu kitob chiqsa baribir ertaga kelajakda foydasi tegar uchun ham ora-orada va hatto o'sha foyda keltirmaydigan kitoblarni ham baribir chiqaramiz. O'zbek mentaliteti qabul qilmaydigan kitoblar haqida gapirib o'tdingiz va ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatishdan yaxshi bilaman. Bir necha kitoblaringiz jamoatchilik tomonidan jiddiy tanqidga uchradi. 1984 yoki Gruziya qanday muvaffaqiyatga erishdi. Bunday tanqidlarni, bunday hattoki qoralashdi ham. Bunday qoralovlarni qanday qabul qildingiz? 1984 borasida yoki bo'lmasa o'sha keng tanqid qilingan Gruziya kitobi borasida aytishim mumkin bo'lgan narsa, boshida kirgan paytda rosti juda og'ir qabul qilardik tanqidni. Bizda o'zi aytaman, mana kutish qanaqa bo'lgan, kutishimiz shunaqa bo'lganki, hukumat senzura qo'yadi, xalq bizni qo'llab-quvvatlaydi. Oxirida nima bo'ldi? Hukumat qo'llab-quvvatlab, xalq senzura qo'ydi. Ya'ni butunlay chappas bo'lib chiqdi kutishlarimizni. Endi men aytishim mumkin bo'lgan narsa, O'zbekistonda kerakli davlat organlari bor. Menimcha axborot xavfsizligi deb nazorat ham qilishsa kerak, o'qib ham ko'rishadi kitoblarni. Biz biror kitobda O'zbekistonda taqiqlangan biror bir narsani olg'a surmaymiz. Bizda unaqa g'oyani o'zi ham yo'q, hech qanaqa siyosiy yoki qanaqadir g'oya yo'q. Tanqidlarga endi ba'zida alam qiladi. Bu yerda shuncha mehnat qilib, qiynalib, foyda ko'rmasdan, topgan pulga masalan uy yoki mashina olmasdan shuncha kitobga tiqib yotibmiz, u yoqdan tanqid bo'ladi. Lekin tanqidni ham ikki xili bor-da. Asosli tanqid bor, ya'ni masalan ba'zida shunday xatomizni topib berishadi, xayolimizga kelmagan xato. U yaxshi, shunday olamiz, keyingi nashrga to'g'rilaveramiz, xursand bo'lamiz aksincha. Kimdir nimadir xatoni topib berdi va bizga bu tajriba, keyingi safar o'sha xatoni qilmaymiz-da. Endi ikkinchisi bor, asossiz tarzda tanqid qilinishlar bor. Bular endi alam qiladi. Alam qilgan taqdirda ham endi baribir tanqidlar bilan ishlash kerak. Tushunganimiz, nimadir ish qilsak, baribir kimgadir yoqmaydi, kimdir tanqid qiladi-da. Va eng qizig'i hech ish qilmasangiz ham kimdir tanqid qiladi, bekor so'z o'tiribdiki deydi. O'sha uchun ham o'rganib qoldik. Gruziya kitobi masalasida endi aytishim mumkin bo'lgan narsa bu ko'proq. Bu xalq tanqid qiladi deyishdan ham uzoqdaman. Bu shunchaki bitta bloger.
Bu dini blogger deylik, borcha aytaylik. Nima uchundir o'sha kitobni yaxshi ko'rmadi. Unga ruslar aytishdimi yo boshqalar aytishdimi bilmadim, nima uchun yaxshi ko'rmasligini, chunki unga yaxshi ko'rmasligini ham aytishdi deb o'ylayman. Va kitobni keskin tanqid qilib chiqdi. O'shandan keyin shov-shuv bo'lib ketib qoldi. Lekin yana bir marta aytaman, masalan, o'sha kitob haqida hukumat tomonidan bizga hech qanday e'tiroz bo'lgani yo'q. Shu joyda shu haqida bir kengroq gaplashib o'tib ketsak, siz tilga olayotgan diniy bloger bu kitob inqilobiy ruhda yozilganini aytdi-da va hattoki hozir aniq esimda yo'q, men uni tuhmat qilishni xohlamayman, lekin bu kitob orqali O'zbekistonda qandaydir inqiloblarga tayyorgarlik ko'rilayotganiga ham ishora qildi. Shunday tanqidlardan keyin ham jamoatchilik nazarda bo'lgan, e'tiborida turgan bu blogerni bunday tanqidlardan keyin ham hukumat tomonidan hech qanday bir tekshiruvlar, bu kitob to'g'risida hech narsa bo'lmadimi? Yo'q, hukumat tomonidan hech qanaqa, mana umuman Gruziya kitobi emas, umuman kitob faoliyatini boshlagandan beri bizga hukumat tomonidan qanaqadir aynan kitoblarning kontenti bo'yicha hozircha senzura yoki e'tiroz bo'lgani yo'q. Boricha aytish kerak. Aksincha, lekin masalan, men bilaman, hukumatda masalan rahbarlar bor, kerakli organlar bor, chiqib necha marta aytishgan, chaqirib suhbat ham qilishgan, nima yordam qilaylik, qanaqa qilib qo'llab-quvvatlaylik deyishgan, man boricha aytib turibman. Bu narsa bo'lgan haqiqatda, necha marta suhbat bo'lishgan, kitob sohasini rivojlantirish uchun nima qilaylik, chunki prezidentni 5 ta tashabbusiga ham kitobxo'rlik kirgan. Borib har safar biz aniq konkret takliflarni berganmiz, buni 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 qilish kerak deb. Mana hozir aytib o'tdingiz, bizni davlat emas, xalq senzura qiladi. Shu masalaga kengroq to'xtalib o'tsak bo'ladimi? Qanday ko'rinishda kechmoqda xalq senzurasi? Men xalq senzurasi asosan birinchi navbatda juda katta miqdordagi tanqid orqali, ya'ni kitoblarda qaysidir g'oyani qo'yamiz, masalan, yo qaysidir kontentga nisbatan jiddiy e'tirozlar boshlanib ketardi. Bu nimada? Menimcha o'sha biza tanqidiy va tahliliy dunyoqarashda ancha cheklandi o'tgan davrda va bir xil g'oya atrofida, asosan o'sha ma'naviyat g'oyasi atrofida o'rlashib qoldik. Va odamlar boshqacha dunyoqarash, boshqacha fikr, boshqacha g'oyalarni qabul qilishda biroz odamlarda chidamsizlik bo'ldi. Menimcha shu narsa ta'sir qilib, keskin tanqidlar bo'ladi, keyin xalq tanqidi orqasidan qaysi blogerlar keskin tanqid qilishi mumkin. O'sha paytda mana xalq senzurasini sezamizdi. Endi xalq senzurasida biroz hayiqadigan joyimiz bor. Hayiqadigan joyimiz nimada? Biz baribir biznes bizni. Mana bu tanqidiy nimaning ko'payib ketishi asossiz bo'lgan taqdirda ham biznesning umumiy reytingiga ta'sir qilishi mumkin, umumiy imijiga. Ba'zi bir kitoblarni olib tarjima qilamiz degan paytda hayiqqanmiz, qo'rqamiz, davlat emas, o'sha xalq qabul qila olmaydi ertaga bizga nisbatan e'tirozlar ko'payib ketadi deb turib, tarjima qilmaslikni ma'qul ko'rganmiz. Ba'zi bir kitoblar bo'lgan shunaqa holat. Ulardan bittasi, men boricha aytaman, bizada o'sha Ararini kitoblarini, Yuval Noa Ararini kitoblarini diniy tomonini bir chetga surib qo'ysak, ilmiy tomonidan yaxshi ma'lumotlar berilgan kitoblar. O'shalarni tarjima qilish rejamizda bo'lgan, lekin keskin tanqidlar, keskin e'tirozlardan keyin tarjima qilmaslikni ma'qul ko'rganmiz. Agar bugun biz bu o'yinga kiradigan bo'lsak, kimga nima yoqmaganiga qarab turib kitobni senzura qiladigan bo'lsak, ertaga men ishonchim komil g'arbdan, umuman jahon adabiyotidan kitob tarjima qilmasligimizga to'g'ri kelib qolishi mumkin-da. O'sha uchun ham bu o'yinga kirmaslikni ma'qul ko'rib turibmiz va biz boshdanoq aytdik, biz uchun mezon qonun, O'zbekiston qonunchiligi taqiqlagan mavzuni qilmaymiz, O'zbekiston qonunchiligi ruxsat bergan mavzuni tarjima qilamiz deb turib va o'sha uchun ham mana o'zi Asaxi Books kitoblarida hozircha kitoblarga senzura yo'q. Aynan masalan o'sha ko'proq bizda e'tiroz bo'ladigan qismi, biz masalan o'sha jinsiy aloqa bilan bog'liq lavhalarni senzura qilmaymiz kitoblarda va e'tiroz bo'ladi, boricha beriladi. Bu qonuniy tarafdan ham xuddi shunaqa, chunki masalan qaysidir muallif bilan siz shartnoma qilayotgan bo'lsangiz, xohlagan shartnomada kiritib qo'yilgan kitobni qaysidir ko'rinishda senzura qilish mumkin emas. Lekin O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha nima, masalan shunaqa sahifalar bo'ladigan bo'lsa, ularni ogohlantirish kerak, yosh bo'yicha reytingini ko'rsatish kerak. Biz boshqa qonunni bilmasdan ba'zi bir xatolarni qilib yosh reytinglarini ko'rsatmagandik, lekin keyingi kitoblarimizda hammasida yosh reytinglarni ko'rsatib ogohlantiryapmiz, ya'ni necha yoshdan boshlab. Keling, senzura mavzusini davom ettirsak, bilamiz 1984 kitobi Asahi Books'ning ilk kitoblaridan biri. Mayli hukumat aralashmas ekan faoliyatingizga, davlat tomonidan senzura qo'yilmas ekan, lekin 1984 bir necha davlatlarda, mamlakatlarda taqiqlangan adabiyot, siyosiy adabiyot hisoblanadi. Bu kitobni nashrga tayyorlashdan oldin uni
ham davlat, ham jamiyat qanday qabul qiladi degan bir qo'rquvlar, hissiyotlar o'tganmi sizdan, o'zingizdan? Endi 1984 kitobini tanlaganda rosta biza uylamaganmiz, kitob qanaqadir jamoatchilik muhokamasiga olib keladi, chunki baribir 1984-dagi voqealar bizga o'tmish deb qaraganmiz. O'sha kitob tarjima qilish jarayonida yana bir marta aytaman, 2008-yilda edik. Bilasiz, 2018-yilda qanaqa optimizm bilan so'z erkinligi rivojlanib borgan davr edi va bizda tasavvur paydo bo'lgan, yo'q, bu davlatda bu narsa muammo bo'lmaydi, chunki umumiy atmosfera shunaqa bo'lgan, O'zbekistonda senzura qo'yiladigan darajada emas deb. Va undan keyin masalan kitobda o'qisangiz, 1984 bunda olib qarasa senzura qiladigan narsa yo'q. U ko'proq o'sha sovet diktaturasini kayfiyatini ochib bergan kitob va men o'ylamayman bugun biz 1984-dagi kitobga o'xshagan davlatda yashaymiz deb. Bizda masalan hozir ko'proq kimdir avtoritar deydi, kimdir yarim demokratiya deydi, lekin biz unaqa totalitar tizimda yashamaymiz. O'sha uchun ham men o'ylamayman O'zbekistonda qanaqadir muammo bo'ladi deb. Lekin kitob chiqqandan keyin o'sha shov-shuv bo'lib turib, turli xil joylarda gapirilganda adik bo'lganmizda, adik bo'lgan qo'rqqanmiz. Hozir nima bo'ladi, davlat nima deydi bu masalada deb turib, lekin yakunda hech qanaqa muammo bo'lmadi. 1984 yil 3-yilda, 3-yildan ham beri mana har yili biz o'sha Asaxiyda eng ko'p sotilgan kitoblarni Asaxiy Books bestsellerlar reytingini qilamiz. Mana 3-yil ketma-ket reytingdan joy oldi. Ijtimoiy tarmoqda yozganingizni ko'rib qoldim. Bu yilning bestseller kitoblari reytingi ham deyarli tayyor bo'lib qolibdi. Qaysi kitob birinchi o'rinni olganini ayta olasizmi bu ro'yxatda? Aytishim mumkin, bu yil kashfiyoti bo'ldi. Qo'rqma kitobi O'zbekistonda internet orqali eng ko'p sotilgan 2021-yildagi kitob Javlon Javliyevning Qo'rqma kitobi o'sha reytingda birinchi o'rinni egalladi. O'tgan yil birinchi o'rinni olgan diqqat kitobimiz bu yil ikkinchi o'rinni oldi. Umuman olganda reytingda hatto biz ba'zi biz kutmagan kitoblar ham kirdi, lekin muhim tomoni nima? Bizda hamma hisob kitoblar dasturiy ta'minot, ya'ni bu yerda qanaqadir nimalarnidir o'zgartirish imkoniyatimiz yo'q. Biz shunaqa fikr qildikki, xalqni o'zi o'qiyotgan kitoblarni haqiqatdan o'ziga ko'rsatish, mana o'zlaringiz nima o'qib turibsizlar deb turib, va u yoqda o'sha Amazon bestsellerlariga o'xshagan haqiqiy o'sha raqamlar ko'rsatilgan reyting chiqarildi va u reytingni taqdim etib boryapmiz. Birma bir xalqqa ko'rsatdi, mana ko'ringlar, mana shu kitob bu yil eng ko'p sotildi degan narsa. Demak, bu yilgi birinchi o'rinni o'zbekistonlik yozuvchi qalamiga mansub kitob olgan. Adashmasam, o'tgan yillar davomida bu reytingda faqat tarjima adabiyotlar birinchi o'rinni olib kelayotgan edi. Xuddi shunaqa. Bu nimani anglatishi mumkin? O'zbek adabiyotining o'zi uyg'ona boshlaganini anglatadimi? Endi bizada loyihada 5 etapli strategiya qilgandik. Aynan 5-chi etapi o'zbek adabiyotida yangi nomlarni kashf qilish edi. Tan olaylik, oxirgi yillarda yangi nomlarni ko'rmay qo'ydik. O'zbek adabiyotida asosan eskilarni o'qiymiz. O'sha Tohir Malik deymiz yoki bo'lmasa Murod Muhammad Do'st. Ulardan keyin mayli so'nggilari o'sha Ulug'bek Hamdamlar bo'lsa, ulardan keyin deyarli yangi nomlar ko'rmadik-da, yangi avlod, masalan mustaqillik avlodi yoshlaridan. Bizda o'sha loyihani 5-chi bosqichi nima edi? 5 ta o'nta shunaqa yozuvchilarni kashf qilaylik, butun O'zbekiston taniydigan, butun O'zbekiston biladigan. Ertaga masalan biz o'tib ketgandan keyin ham sababchi bo'lib qolaylik, masalan Abdulloh Qahhor desa butun O'zbekiston biladi, Said Ahmad desa butun O'zbekiston biladi, Cho'lpon desa butun O'zbekiston biladi. Xuddi shunaqa xalqning yuragiga yaqin yozuvchilarni kashf qilaylik degan narsa bor edi. Va o'sha loyihaning shu qismi bo'yicha Javlon Javliyev kitobini taklif qilgan. Umuman bizga 150dan ortiq kitoblar bilan yozuvchilar chiqishgan. O'qib ko'rganmizda biz o'ylaganmiz orasidan hech bo'lmasa 5 ta chiqadi, lekin oxirida faqat bitta Javlon Javliyevning Qo'rqma romani bo'ldi va o'sha romanni tarjima qildik va xalqqa yaqin yillarda o'zining muammosi haqida gapiradigan kitoblar kamroq chiqqan shekilli, odamlar juda yaxshi qabul qilib, juda tez tarqaldi. Ko'pchilik aytadi, piar qilishdi deyishadi. Lekin men aytaman, Qo'rqma romaniga qilingan marketing xarajatlari boshqa kitoblarga qilinadigan marketing xarajatlaridan ko'p emas. Bu shunchaki xalqning o'zi bir-biriga tavsiya qilib, turli xil blogerlar yoki o'sha influencerlar olib kitobni o'qib, keyin boshqalarga tavsiya qilib, o'zi tabiiy tarzda tarqaldi bu narsa. Keyin yana bir narsani tushundikki, baribir odamlarga milliy adabiyot yaxshiroq ta'sir qilar ekan, chunki milliy adabiyot qalban, ruhan yaqinda, mentalitet tomonidan. Agarki milliy adabiyot yaxshi bo'lsa, odamlarga o'zining muammosi haqida gapirib, qaysidir tomondan insonlarga o'ziga qarash imkonini berib o'ynatibsa, baribir tarjima kitobdan ko'ra milliy adabiyotni odamlar ko'ngliga yaqin olar ekan. Shu tomondan mana o'sha uchun ham qo'rqma. Mana hozir ham qo'rqma haqida bahslar to'xtagani yo'q, kimgadir yoqqan, kimgadir yoqmagan davom etib yotibdi. Shu tomondan qo'rqma juda muvaffaqiyatli asar deb bilaman.
Mana hozir kitobini taklif qilib chiqqan 150 ta yozuvchi haqida gapirdingiz. Nega ularni adabiyotni zamonaviy tilda aytganda face controldan o'tmadi? Endi biz avval kitobni o'qib o'sha tahlil qildik. Kitobning asosiy g'oyasi nima dedi? Mana xohlagan kitobni olsangiz, oxirida nimadir asosiy g'oya bo'ladi. Qolgani argumentlash, voqealar orqali yoki o'zi qaysi ma'lumotlar orqali argumentlashdi. Ko'pida muammo bo'lgan o'sha g'oya bo'lmagan kitob. Shunchaki voqealar tasvirlangan bo'lgan, shuncha qiziqarli tasvirlangan bo'lgan, qiziqarli voqealar berilgan, lekin g'oya nima desa, kitobning orqasida g'oya topolmaganmiz. Masalan, Jalol Jovliyevning Qo'rqma romanida asosiy g'oya nima? Asosiy qadriyat nima? Bu ta'lim. Ya'ni biz mana 100 yil oldin o'sha 70 ta talabani jo'natdik Germaniyaga. Ular qaytib kelgandan keyin qatag'on qilindi. O'sha 70 ta talaba mana bizni kelajakda ta'limni rivojlanishga olib kelish kerak edi. Lekin biz bugun ta'limga kerakli e'tibor bermayapmiz, men aytaman 100 yildan keyin ham voqea qarab afsus qilmaymizmi degan aniq muammoni qo'ygan. Ya'ni u yerda asosiy qadriyat ta'lim. Suhbatimiz davomida ham aytib o'tdingiz, bu loyihadan u qadar deyarli foyda olmaysiz va bu haqida ijtimoiy tarmoqda juda ham ko'p yozgansiz. Ya'ni Asahi Books loyihasi hattoki ba'zi paytlarda o'z xarajatini ham qoplay olmasligini kitoblar sotuv orqali. Nega shunday bo'lsa ham biznesmen o'laroq, tadbirkor o'laroq bu loyihani davom ettirib kelmoqdasiz? Endi o'zi zamonaviy dunyoda kattaroq manzilni ko'zlab boshlangan loyiha 3 yil, 4 yil, 5 yilgacha zararda ishlash tabiiy. Bugungi kunda Yevropada, Amerika Qo'shma Shtatlarida bizneslar 10-12 yilgacha foydaga kirmasdan ishlashi mumkin. Endi bizada biroz bu narsani tushunishlari qiyin bo'ladi, chunki eski zamonda odamlar buguni bilan yashagan, kelajakka loyiha qilishmagan, chunki qo'rqishgan. Va bugun qilingan loyiha bugun daromad berishi to'g'ri deb bilingandi. Hozir biroz vaziyat o'zgardi. Hatto O'zbekistonda ham bizneslar 3-5 yilga loyihalashtirib boshlashdi. Chunki kelajakka nisbatan qanaqadir ishonch bor. Men soliqimni to'lasam, menga hech kim tegilmaydi, men ishlab ertaga rivojlanib bilaman degan. Bizda ham kitob shunaqa loyiha, kitobdan daromad olamiz, daromad olishimizga men ishonchim komil, qaysidir vaziyatga kelib yaxshi foyda beradi. Lekin hozir bizda ko'proq o'sha loyihani rivojlantirish, investitsiya qilish, o'sha 5 ta strategiya belgilovga yo'nalishimiz bo'yicha ishlab, loyihani yuqori darajaga olib chiqish etapida biz. Umuman olganda O'zbekistondagi kitob biznesi, odam nafaqat kitob biznesi, balki odamlarning kitobga bo'lgan mehr muhabbati, kitob o'qishga bo'lgan ishtiyoqi oshishi, ko'lami oshishidan qanchalik umid qilasiz yaqin kelajakda? Men juda umid qilaman, rost men optimistman, chunki men baribir tadbirkor odam raqamlar bilan fikrlaydi-yu. Biz raqamlarda ko'rib turibmiz, u yerda 20% ga oshib turibdi O'zbekistonda kitobxonlik. Va mantiqan fikrlaganda ham agar masalan so'z erkinligi O'zbekistonga qaytib yopilmasa, hatto shu darajada tursa ham baribir kelajakda talab oshib boraveradi. Chunki xalq tushunadi, qachongacha deydi, ta'lim farzandimni o'qitmasam deydi, qachongacha bunaqa davom etaman degan savolni qo'yadi. Bu jarayon ketdi. Masalan, hozir men viloyatda bo'lganimda suhbatlashib turgan nimamda ko'rdim. Ota-onalar farzandini o'qi deb yotishibdi. Maqsad nima? Shu o'qi bir oddiy o'qituvchi bo'lsa ham 3 million, 3.5 million borgan, hech bo'lmasa 2 million maoshini oladi, borib Rossiyada qiynalib, vagonda, sovuqda 8 kishi yashaganidan ko'radi. Ya'ni maqsad o'qitib, ta'lim orqali maqsad nima? O'sha farzandi yaxshiroq o'qisin va bu natijasini beradi deb o'ylayman. Ta'lim qadriyatga aylansa va mamlakatda so'z erkinligi bo'lib, odamlar hayot haqida savollar qo'yib boshlasa, baribir o'qish kitob qo'lib rivojlanib boradi.